Mashinani tayyor qilib bergan ekanda minishga. Полный tomlargacha шумка bo'lgan ekan. Xudo xohlasa, обзор da ko'rib boringlar. Sizlarga avtomat sifat puliga Nexia 3. Yili ham zo'r. Xullas, tayyor Nexia 3. Xudo xohlasa, sizlarga yoqadi degan umiddaman. Mashinamizni yili 2019-yil, 4-pozitsiya, avtomat. To'rtta chiroyli ballonlari bor. Metan установка qilingan mashinaga. Краска lari почти toza mashinamizni. Mana shu ozgina mana shu yerda qanotini pastida пятно si bor. Bemalol xohlagan ustalarga ko'rsatib olishlaring mumkin. Mashina полный tomigacha шумка bo'lgan, чехол polilari bor, deflektorlari bor. Xullas, mashinani salonlariga ham pul расход qilib qo'yilgan. Chiroyli holatda mashina. Ha, bemalol o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Чехол lari ham urinmagan holatda, haligi arzon чехол lardan emas ekan. Xullas, salonga bunday o'tirganingizda yaxshi, haligi kayfiyatingizni ko'taradigan pokiza mashina. Yurgan masofasi 159 ming ko'rsatganlaridek. Tayyor mashina. Xudo xohlasa, kelinglar, ko'ringlar, xohlagan ustalaringga ko'rsatib olinglar. Bizga 100 dollar vakolat berib kelishib olsalaring, xohlagan ustalaringga ko'rsatib olasizlar. Yoqsa mashina sizlarniki, yoqmasa bizniki. Mashinachi bolalarga obuna bo'lib qo'yinglar. Bizda obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar ham ko'p ekan. Obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunaqangi biz ochiq savdo qilib, narxini aytib, обзор qilib, postga joylab boryapmiz. Bu mashinani egalaridan 7550 dollarga baraka qilib oldik. Kelinglar, ustida savdolashamiz. Alloh salomat qilsin.